Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz sotsiologiya faniga bag'ishlanadi. Demak, birinchi mavzumiz sotsiologiya fan sifatida sotsiologiya fanining vujudga kelishida ijtimoiy, iqtisodiy, g'oyaviy, nazariy shart-sharoitlar fanning asoschilaridan hisoblangan Augyust Kont, pozitiv sotsiologiyaning asoschisi, antik davrning qomusiy olimlari va sharq mutafakkirlarining ijtimoiy falsafiy ta'limotlari va shuningdek sotsiologiyani ijtimoiy gumanitar fanlar tizimida tutgan o'rniga bag'ishlanadi. Demak, birinchi mavzumizdagi rejalar mana shunday quyidagi masalalarni, quyidagi asosiy muammolarni atroflicha hal qilish, yechimini topishga qaratilgan. Demak, sotsiologiya fani mustaqillik yillarida shakllangan asosiy amaliy va nazariy fundamental asosga ega bo'lgan fan hisoblanadi. Fan darhaqiqat mustaqillik yillarida ilk yillarda o'sha yuzaga kelganligi bilan umuman olganda jamiyatda fanni o'rni, roli qandayligi va nima uchun sotsiologiyaga bo'lgan intilish, sotsiologiyaga bo'lgan ehtiyoj mana shu mustaqillik yillarida umuman olganda zarurat sezilganligi bu fanga. Bu fan o'zi qanaqa fan? Buni nazariy asoslari nimalarga borib taqaladi? Har bir fan o'ziga xos bo'lgan fundamental asosga ega. Har bir fan falsafa bo'ladimi, psixologiya bo'ladimi, umuman olganda har bir fanni jamiyatda o'rni, roli va fanlar tizimida tutgan o'rni beqiyosligi bilan farq qiladi. Va shuningdek sotsiologiya fanni vujudga kelishdagi ijtimoiy, iqtisodiy, g'oyaviy, nazariy shart-sharoitlar ham o'sha asrimizni o'sha biza o'tayotgan barcha fanlarni o'ziga xos bo'lgan tarixiga ega bo'lgani kabi sotsiologiyani ham bolalar o'ziga xos bo'lgan tarixiga ega. Demak, biz tarixga nazar tashlab bu fanni asos solinganligi, umuman fanni jamiyatda tutgan o'rni, nima uchun fransuz olimi Augyust Kont sotsiologiyani pozitiv fan deb e'lon qilishi, umuman olganda pozitivistik yo'nalish vakillari o'zlarining qarashlarida jamiyatni aniq empirik sotsiologik o'sha tadqiqotlarga asoslangan empirik tadqiqotlar asosida shakllantirishga umuman olganda o'rganishga talab ehtiyojni orttirishga qaratilgan o'sha holatlarda namoyon bo'lishi bilan muhim ahamiyatga ega. Chunki biz Augyust Kont ta'limotiga e'tibor berar ekanmiz, Kont pozitivistik yo'nalish vakili sifatida ilk bora sotsiologiyani falsafaning ichidan olib, umuman bu fan aniq dalil isbotlarga tayanadigan fan bo'lmog'i, tabiiy fan bo'lmog'i, aniq konkret ilmiy fan bo'lmog'i kerakligini isbotlab beradi. Va shu o'rinda rejadagi ikkinchi masalada biz nazarda tutadigan masalalar ko'lami shuni ko'rsatadiki, antik davr olimlaridan va sharq allomalaridan buyuk allomalar tasnifiga ko'ra jamiyat asosini nima tashkil etishi, jamiyatni asosini insonlarni birgalikdagi jamoa bo'lib yashashlari uchun sotsiologiyada sotsium tushunchasi muhim ahamiyatga ega. Sotsium tushunchasi, jamoaviylik, yakdillik, birdamlik konsepsiyalari. Bu o'sha biza o'tadigan fanni o'sha asosiy vakillaridan hisoblangan Gerbert Spencer ta'limotida, Durkheim ta'limotlarida, Max Weber ta'limotlarida bunga atroflicha urg'u berib tahlil qilamiz va fanimizni jamiyatda tutgan o'rni, maqsad vazifalari, obyekti, predmeti, umuman olganda sotsiologiya qanaqa fan, sotsiologiyani biza jamiyatdagi insonlarga keng yoyishimiz, o'rgatishimiz, sotsiologiyadagi bo'layotgan sotsiologiyada o'rin olgan dolzarb mavzularni, dolzarb masalalarni keng jamoatchilik bilan hamkorlikda tatbiq etish jamiyatga uni o'rnini, rolini ko'rsatish bugungi kunda muhim ahamiyatga ega deb o'ylaymiz.
umuman olganda sotsiologiya shunday fanki, aniq tadqiqotlar, empirik tadqiqotlar amaliy tomoniga tayangan holda ish olib boradi. Sotsiologiya jamiyatda mavjud bo'lgan ijtimoiy guruhlar, biz shu masalada bir to'xtamga kelib unga shunday ta'rif berishimiz mumkinki, sotsiologiya jamiyatda mavjud bo'lgan ijtimoiy guruhlar, ijtimoiy institutlar, ijtimoiy jarayonlar, ularning yuzaga kelishi, funksionallashuvi va taraqqiyot qonuniyatlarini o'rganuvchi fan sifatida unga mukammal bir ta'rifni berishimiz kerak. Chunki sotsiologiyani o'rganar ekanmiz, undagi har bir mavzu bugungi kunda jamiyat uchun dolzarbligi, jamiyat uchun aktualligi, jamiyat uchun umuman olganda tartibotlar uchun, jamiyat tuzilmalari uchun, uni o'ziga xos bo'lgan mexanizmini shakllantirish uchun amaliy va fundamental fan sifatida o'rni, roli beqiyos ekanligini ham aytib o'tmoqimiz kerak. Chunki sotsiologiyada biz turli xil kategoriyalar, tushunchalar atrofida ularni o'rgangan holda, ularni mohiyatini yechishga, ularni o'rganishga bor mahoratimizni, bor bilimimizni, o'zimizni xohish istaklarimizni birgalikda har bir uni elementiga, har bir sohasiga, har bir o'sha maxsus tarmoq sohalarini oladigan bo'lsak, unga alohida e'tibor bergan holda yondashamiz. Demak, sotsiologiyani o'rgana turib biz uni asosan strukturasiga, tarkibiy tuzilishi jihatdan sotsiologiya qanaqa qismlarga bo'linganligi, tarkibiy tuzilishi jihatdan sotsiologiya ayniqsa 3 ta asosiy qismga ega ekanligi, bu umum sotsiologik nazariyalar birinchi o'rinda, keyin maxsus sotsiologik nazariyalar, maxsus amaliy tomonga ega ekanligi va uni 3-chi asosiy tomoni empirik sotsiologik tadqiqotlar doirasida tahlil qilinishi. Strukturasi masalasi tarkibiy tuzilishi jihatdan sotsiologiya mana shunday asosiy qismlarga ajratilganligi bilan muhim ahamiyatga ega. Agar biz umum sotsiologik nazariyalar doirasida tasniflar ekanmiz sotsiologiyani, demak o'sha o'zini ilk davridan insonlar jamiyatni, umuman tevarak atrofini bilish, o'rganish, turli xil ilm fanlarining yuzaga kelishi, biologik bilimlarni, zoologikmi, geografikmi, kosmologik bilimlarni qanday shakllanganligini biz turfa xil fanlar doirasida o'rganish mobaynida sotsiologiyada, jamiyatshunoslik fanida ham o'ziga xos bo'lgan mana shunday tendensiyani yaratilganligi bilan muhim ahamiyat kasb etishini bilmog'imiz kerak. Demak, sotsiologiya nazariyalar, yondashuvlar, qarashlar, konsepsiyalar doirasida shakllanib, muvofiqlashib, umuman olganda bir tizimga, jiddiy bir tizimga to'xtalib, o'sha jamiyat holatini, uni o'ziga xos bo'lgan ko'rinishlarini, turfa xil holatlarni o'zida namoyon etuvchi amaliy va fundamental fan sifatida jamiyatda o'rni borligini ham aytib o'tmoqimiz kerak. Sotsiologiya fanining funksiyalariga gnosiologik, g'oyaviy tarbiyaviy, nazariy, amaliy, diagnostik, prognostik, proyektik va hokazo funksiyalar misol bo'ladi. Gnosiologik funksiyasi jamiyatni bilish masalasini, biz shuni aytmoqimiz kerakki, falsafada ham o'sha gnosiologik, umuman olganda bilish funksiyasi muhim o'rin tutadi falsafada. Xuddi shuningdek sotsiologiyada. Sotsiologiyada bilish, jamiyatni o'rganish, aniqlash va shu jumladan ma'lum bir tartibotlar doirasida, ma'lum bir tizimlar doirasida, guruhlar doirasida, ma'lum bir sohalar doirasida yuzaga keladigan ma'lumotlarni aniq diagnoz qo'yish orqali tahlil qilishga qaratilgan amaliy fan sifatida gavdalanadi. G'oyaviy tarbiyaviy funksiyaga ega. G'oyaviy tarbiyaviy funksiyaga ega. Biz g'oyaviy tarbiyaviy funksiya deganda asosan qanday konsepsiyalar, o'ziga xos bo'lgan ta'limotlar doirasida sotsiologiya qanday rivojlandi, uni o'ziga xos bo'lgan xususiyatlari nimalarda ko'rinadi. Masalan, o'sha tarbiyaviy funksiya deganda biz sotsiologiyani umuman olganda bu shunday fanki, insonni birinchi o'ringa qo'yib va keyingi uni holatiga baho beradigan, aniq yo'naltirishga harakat qiladigan fan sifatida muhim ahamiyatga.
Sotsiolog uchun birinchi inson omili muhim ahamiyatga ega. Nazariy va fundamental fan sifatida sotsiologiyada nazariyalarning mukammallashuvi, nazariyalarning umuman olganda turli xil konsepsiyalarning yuzaga kelishi va ulardagi o'ziga xos bo'lgan tendensiyalar, ulardagi o'ziga xos bo'lgan obyekti va predmetiga ega. Har bir fan o'zini obyekti va predmetiga ega bo'lgan gap sotsiologiyaning, zamonaviy sotsiologiyaning obyektiv bosqichlari ham turfa xil. Birinchi o'rinda biz shuni ta'kidlab aytmoqchi edimki, ijtimoiy bosqich bu fanni birinchi asosiy bosqichlaridan, zamonaviy sotsiologiyaning birinchi obyektiv bosqichlaridan hisoblanadi. Ijtimoiy bosqich bunga o'sha jamiyat, ijtimoiy qatlam, ijtimoiy guruhlar, mahalla, oila, shaxsni kiritishimiz mumkin ijtimoiy bosqichga. Ikkinchi bosqich millatlar, elatlar, etnik guruhlar, avlod, milliy oila va hokazolar. Tarmoqlar bosqichi iqtisodiyot, siyosat, madaniyat, fan, ta'lim, ma'naviyat kabi tarmoqlarni o'z ichiga oladi. Va hududiy bosqich mintaqa, mamlakat, viloyat, shahar, tuman, qishloq, mahallalar doirasida sotsiologiya ish olib boradi. Nima uchun mana shunday zamonaviy sotsiologiyaning obyektiv bosqichlari muhim ahamiyat kasb etadi jamiyatda. Ijtimoiy bosqich, masalan, o'sha jamiyat, ijtimoiy qatlamlar, ijtimoiy guruhlar, mahalla, oila, shaxs misoli. Sotsiologiya katta bir muhim bir keng ko'lamli, keng masshtabli jamoaga taalluqli bo'lgan masalalarni yechish bilan birga va alohida individgacha bo'lgan holatni ham o'rganishga astoydil bel bog'laydi ijtimoiy bosqich. Ijtimoiy bosqichda ko'rsatilgan o'sha jamiyat, ijtimoiy qatlamlar, ijtimoiy guruhlar, mahalla, oila, shaxs, buni asosiy maqsad muddaosi nimadan iborat? Biz jamiyatda turli xil guruhlar, turli xil sohalar, turli xil birlashmalar borligini juda yaxshi bilamiz va ular bilan ish olib borish jarayonida, umuman olganda sotsiologning asosiy maqsad vazifasi nimaga qaratilgan bo'lishi kerak? Ularni asosan turfa xilligini, o'ziga xos maqsadlarini, istaklarini, jamiyatdagi rolini, mavqeini ko'rsatishga harakat qiladi. Masalan, o'sha biz o'tkazadigan tadqiqotlarda agar jamiyatdagi turfa xil o'sha guruhlar misolida, masalan, biz O'zbekistonda 130 dan ortiq millat vakillari istiqomat qilishadi. Har bir millatni o'ziga xos bo'lgan qadriyatlari, udumlari, an'analari doirasida tahlil qiladigan bo'lsak, bu katta bir holatni, katta bir mexanizmni o'ziga xos bo'lgan tuzilma sifatida o'rganilishini taqozolaydi. Milliy bosqichda esa millatlar, elatlar, etnik guruhlar, hattoki o'sha milliy oila misolidan ham biz buni ko'rishimiz mumkin. Tarmoqlar bosqichi iqtisodiyot, siyosat, madaniyat, fan, ta'lim, ma'naviyat, iqtisodiyot sotsiologiyasi. Ser tarmoq sohaga ega bo'lgan bu fanni biz o'sha iqtisod sotsiologiyasini o'ziga xos bo'lgan xususiyatlari, iqtisodiyotni jamiyatda tutgan o'rni, agar iqtisod nazariyasida iqtisodchini o'sha daromad, foyda, daromad, kamomad masalalari qiziqtirsa, iqtisod sotsiologiyasida asosan birinchi o'rinda inson omiliga ko'proq jiddiy e'tibor qaratiladi. Nima uchun? Iqtisodiyotni rivojlantirishda inson omiliga qanday ko'mak bermoq kerak? Iqtisodiy jarayonlarda insonni roli, insonni hayot tarzi, turmush tarzini o'rganish va hokazo. Mehnat sotsiologiyasida ham biz mana shu holatlarni birma-bir tahlil qilishimizga qaratilgan holatlarni ko'rishimiz mumkin. O'sha fanmi, ta'limmi, ma'naviyatmi, bu o'sha tarmoqlar bosqichiga misol keltiradigan bo'lsak, bu jarayonda ana shunday o'zini aksini topgan yoki hududiy bosqich, mintaqa, mamlakat, viloyat, shahar, qishloq, mahalla misoli. Demak, biz hududiy bosqichda mintaqa, mamlakat, viloyatlar, shaharlar misolida bo'layotgan o'zgarishlar, insonlarning turmush tarzi, ularni o'ziga xos bo'lgan ehtiyojlari, dunyoqarashlari, umuman olganda turmush tarzi, har taraflama jiddiy e'tiborga olinib, empirik tadqiqotlar orqali oshkor etilishini nazarda tutmog'imiz kerak. Fandagi tushuncha va kategoriyalar nimalardan iborat? Bizlar fandagi tushuncha va kategoriyalar sotsiologiyada dolzarbligi bilan ilmiy amaliy ahamiyatga ega
bunda biz turli xil kategoriyalarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Masalan, ijtimoiy me'yor, jamiyatda me'yor, har bir narsada me'yor holatlarni ko'rishimiz aniqligi, umuman zarurligi asosida jamiyatda ijtimoiy me'yorni bo'lish. Bu mavjud ijtimoiy sharoitlar uchun maqbul ravishda rivojlanish uchun belgilangan me'yorlar guruhi, ko'rsatkichi. Ijtimoiy rivojlanishning ijtimoiy hodisa jarayonlarining tadrijiy kechish yo'liga mosligi bilan va shuningdek zarur birgalikdagi xulq-atvor, xatti-harakatga nisbatan talablar, shartlar va istaklarni o'zida ifoda etadigan asosiy kategoriya sifatida talqin etiladi. Yoki ijtimoiy mavqe, kishilarning huquq va majburiyatlarini o'zida ifodalovchi. Ijtimoiy rol, kishilarning aniq harakatlari jamlanmasi, ijtimoiy mavqening amal qilishini o'zida ifodalovchi kategoriya sifatida gavdalanadi. Va shuningdek, sotsiologiyani fan sifatida tasavvur etish, uning eng avvalo uning vujudga kelishi va tarixiy rivojlanish bosqichlarini o'rganish muhim ahamiyatga egaligi bilan ijtimoiy hayot rivojlanishi, qonuniyatlarini o'rganishga qaratilgan ta'limotlar, qarashlar, o'sha eramizdan avvalgi 4-asrdayoq Yunon faylasuflari, Aflotun, uni asarlari, o'sha qonunlar, davlat to'g'risida, Arastuni metafizika, etika to'g'risidagi asarlarda batafsil hikoya qilinganligi bilan ham muhim ahamiyatga ega. Biz agar sotsiologiyani rivojlanish tarixi, uni evolyutsiyasi, vujudga kelish tarixi bilan asosan sizlarni tanishtirar ekanman. Biz asosan buni o'sha antik davrda bu fanni turli xil o'sha maktablar, turli xil yo'nalishlar asosida tahlil qilinganligi bilan ham muhim ahamiyat kasb etadi. Biz yana o'sha antik davr sotsiologiyasini, antik davrni o'zini uchtaga yirik o'sha maktablar doirasida tahlil qiladigan bo'lsak, eng o'sha yirik maktablardan biri eng qadimgi grek sotsiologiya maktabi. Bunda o'sha Milet maktabi vakillari misolida, ya'ni Fales, Anaximandr, Anaximen misolida tahlil qilishimiz kerakki, bular jamiyat asosini asosan suvdan, Geraklit olovdan, Pifagor jon ruhlardan tashkil topganligini asoslab beradi. Vaholanki bizda jamiyatni barpo bo'lishi, uni o'ziga xos bo'lgan tomonlari, o'ziga xos bo'lgan asosi, umuman olganda Zardushtiylikda biza 4 unsurning muqaddasligi, havo, suv, olov, tuproq, ular hammasi jamiyatni asosiy tashkil etuvchi asosiy ilk unsurlari sifatida tahlil qilinishini juda ham yaxshi bilamiz. Va shuningdek Milet maktabi vakillari Fales, Anaximandr, Anaximenlar fikricha jamiyat asosini mana shunday unsurlar barpo etadiki, Geraklit jamiyat asosini olovdan tashkil topgan. Va biz buni tahlil qila turib Geraklit ta'limotiga chuqurroq nazar tashlaydigan bo'lsak, Geraklit o'zini ta'limotida shunday bir holatni namoyon etadiki, Geraklit fikricha jamiyatda faqat qarama-qarshilik bora-bora moslashadi. Eng go'zal uyg'unliklar tafovutlardan yaraladi. Va har qanday fikrlar xilma-xilligi bunyodkorlik ifodasidir. Qarangki, antik davr olimlarini jamiyatga, umuman olganda insoniyat, kishilik jamiyatiga bergan baholari hattoki nafaqat o'zini davri uchun, hattoki bugungi globallashuv davrida ham muhim ahamiyat kasb etishini aytmoqimiz kerak. Vaholanki o'sha ikkinchi davr, antik davrning ikkinchi davri, agar biz o'sha qadimgi grek sotsiologiya maktabini rivojlanish davri deb oladigan bo'lsak, Empedokl, Anaxagor, olganda mana shu olimlarimizni ta'limotlarida bo'lsa baralla o'rtaga tashlab tahlil qilingan dinamik o'zgarishlar, sotsial statika, dinamika holatlari jamiyatda mavjudligini va shuningdek o'sha deviantlik masalalari bo'yicha ham bosh qotirgan
eng asosiy o'sha o'zini asarida bu bo'yicha baralla o'rtaga tashlab ba'zi muammolarni, achinarli holatlarni o'rtaga tashlab, uni nafaqat ko'rsatish, hattoki bu bo'yicha o'zini zarur qarashlarini, bilim ko'nikmalarini o'rtaga tashlab tahlil qilishga e'tibor qaratgan eng buyuk mutafakkirlardan hisoblanadi. Va biz shuningdek g'arb olimlariga ham alohida e'tibor bera turib, kelasi darsda biz sotsiologiyani asosiy o'ziga xos bo'lgan yo'nalishlari, kategoriyalari va sotsiologiyada ba'zi fanlarni dolzarbligi, ba'zi mavzularning dolzarbligi, yana ijtimoiy stratifikatsiya masalasi yoki ijtimoiy progress masalasi, yoki empirik tadqiqotlarni o'tkazish dasturi va ularning o'ziga xos bo'lgan usullari haqida batafsil o'z fikr qarashlarimizni o'rtaga tashlagan holda tahlil qilamiz va adabiyotlarni berishdan oldin mana shuni aytmoqchimanki, sizlarga o'sha birinchi mavzu bo'yicha nazorat savollari tashlanadi. Nazorat savollariga jiddiy e'tibor beringlar. Sotsiologiya fani bo'yicha kitoblar, qo'shimcha adabiyotlar, hattoki prezidentimizning nutqlari, asarlaridan kelib chiqib, Mansur Bekmurodovning sotsiologiya fanlari doktori, professor, Ali Qoriyev, Kamoliddin Yunusovlarning asarlari, Ra'no Ubaydullayevaning asarlariga ko'proq e'tibor berib, kitoblarni o'qib, tahlil qilib, nazorat savollarini sizlar uylangan, puxta ishlab chiqilgan asosiy struktura, o'sha planlar, mavzular asosida yoritib berishlaringizni biz istab qolamiz. Keyingi darslarda umuman olganda g'arb sotsiologiyasini jamiyatda tutgan o'rni, uni shakllanishi, uni istiqbol rejalari haqida biz sizlar bilan batafsil ma'ruzalarimizda tanishib o'tamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'ling.